Özbege aviakassasıdan siz üçün mahsus yengilik. Endilikte siz Özbege aviakassasıdan Özbekistan'dan Rossiya'ya ve Rossiya'dan dünyanın barcha memleketlerine avia çipta sotib olishingiz mümkün. Manzil Moskva şahri Metro Begavaya ikinci çıkış yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa komentariyadagi manzil orqali olishingiz mümkün. Özbege aviakassası yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. News.ru portalini 1-fevral soat 11:38 da e'lon qilgan xabariga ko'ra, Ukrainadagi eng yirik va eng kuchli armiya hisoblangan Mozart guruhi 1-fevral kunidan Ukrainadan rasman chiqib ketishini bildirgan. Bu haqida Mozart guruhining asoschisi Andrew Milburn 1-fevral kuni o'zini Twitterdagi sahifasi orqali butun dunyoga ma'lum qilgan. Endi Mozart guruhini Zelenskiyni yo'lni yarmida yetmaganday eng og'ir ahvolda qoldirib ketish sabablarini bayon qilamiz. Newsweek jurnalining xabariga ko'ra, Mozart guruhi jahonning turli mamlakatlaridagi bir gala urush ko'rgan kallakesarlardan tuzilgan va uning moliyaviy direktori Andrew Bain bilan kompaniya asoschisi bosh jallod Andrew Milburn o'rtasida kelishmovchilik kelib chiqqan. Newsweek jurnaliga ishonadigan bo'lsak, Mozartning asoschisi kompaniyaga donat orqali tushgan elektron pullarni barchasini o'z hisobiga o'zlashtirib yuborgan va bu o'zlashtirish bilan bog'liq ish endi faqat va faqat sudda hal bo'ladi. News.ru portalini Mozartni Ukrainadan bosh olib ketish holatiga bildirgan xulosasiga ko'ra, Ukraina endi o'zining katta kuchidan ayriladi va bu urush olovini o'rtasida tajriba orttirgan armiyaga o'xshash armiyani endi Ukraina yaqin orada topa olmaydi. Endi Zelenskiy shu mavqega to'g'rirog'i prezidentlikka erishishida bosh-qosh bo'lgan va unga homiylik qolaversa rahnamolik qilgan ukrainalik milliarder Igor Kolomoyskiyni uyida boshlangan tintuv haqida qisqacha so'z yuritamiz. Dono xalqimiz it qutursa egasini qopadi deb bejizga aytmagan. Bugun shu maqol isbotini butun jahon Zelenskiy va Kolomoyskiy misolida ko'rdi. Union agentligining 1-fevral kungi xabariga ko'ra, Ukraina xavfsizlik xizmati rasman Zelenskiyning ustozi va homisi Igor Kolomoyskiyning uyida tintuv boshladi. Ma'lum bo'lishicha, bu tintuv sababi Ukrtatneft va Ukrneft kompaniyalaridagi kamomat sanaladi. Ya'ni endi milliarder Kolomoyskiy Ukrtatneft va Ukrneft kompaniyalaridagi kamomatlar uchun, qolaversa bir qancha egri hujjatlar uchun sud qilinib ozodlikdan mahrum etilish ham mumkin. Eslatib o'tamiz, Zelenskiy shu Kolomoyskiyning pullari bilan taxtga o'tirgandan keyin homiysiga Ukrainadan tashqariga chiqishni taqiqlab qo'ydi. Yetmaganday uni Isroil hukumati Zelenskiyning iltimosini inobatga olib, o'z hududiga kirishini ham taqiqladi. Bilmaganlar uchun aniq fakt, milliard der Igor Kolomoyskiy ham Vladimir Zelenskiy ham yahudiy hisoblanadi. Endi Polsha prezidenti Andrzej Dudani Varshavadagi osmonlardan kelgan nutqiga to'xtalamiz. Zelenskiyni duch kelgan joyda o'z uslubida quchoqlashni xush ko'radigan Dudani aytishiga ko'ra, u Zelenskiyga zo'r maslahat bergan. Dudani maslahatiga ko'ra, Zelenskiy Putinning ustidan g'alaba qozongandan so'ng Putin tiz cho'kib Kiyevga mag'lubiyat to'g'risidagi bitimni imzolashga keladi. Ana shu paytda Zelenskiy Putinni Dudani taklifiga ko'ra Kiyev viloyatini Pereyaslav shahriga haydab yuboradi. Dudani taklifiga ko'ra Putin o'zini yengib kelganini tan oluvchi qolaversa kapitulyatsiya to'g'risidagi xalqaro bitimni aynan Pereyaslav shahrida imzolashi kerak. Shu gapdan keyin Andrzej Dudani ham psixologik sog'lom ekaniga shubha juda oshib ketdi. Boisi bu turdagi taklifni ruhan nosog'lomlikni eng so'nggi bosqichidagi bemorlargina berishi mumkin. Bu gapga xulosani kommentariyada sizdan kutamiz. Endi esa shimoliy oqim gaz quvuridagi portlashni muallif haqida Taker Karl Karlsonning fikrlariga yuzlanamiz. 1-fevral kuni Fox News muxbiri Taker Karlson aytishiga ko'ra, nafaqat Ukraina urushi, balki shimoliy oqimni portlatilishi yuqin. Yevropani gazsiz qolishi Biden va uning maslakdoshlarini rejasi bilan amalga oshirilgan yirik tadbir sanaladi. Agar ularni shunday atash mumkin bo'lsa albatta. Taker Karlsonga ko'ra, shimoliy oqim gaz quvurini portlatib, Rossiyani Yevropaga gaz berishini to'xtatish rejasi Victoria Nulandga tegishli va Karl
Nicholson'ga ko'ra Victoria Nuland Biden jamoasidagi eng shafqatsiz qolaversa, eng vahshiy va ayyor xodim bo'lib, u butun insoniyatga qarshi fitna tayyorlagan. Bu fitna esa Ukraina urushidir. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.